be in the night. Ekranga yaqin kelib joylashib o'tirib oling. Sizga aytib beradigan voqeam butun a'zoyi badaningizni muzlatishi mumkin. Bu voqea menimcha Andijonda bo'lgan, chunki Andijon shofyorlaridan bir ikkitasidan eshitganman bitta voqeani. Bir shofyorga kechki paytda uyga qaytayotgan bo'lgan, mashinasida klient bo'lmagan. U yo'l adirli va bir nechta qabristonlar bor. Yo'lda chekkasida bir yosh bola mashinani to'xtatadi. Yosh bola kechasida bu yerda nima qilyapti deb bolani oldiga borib to'xtaydi. Mashinasini oldi oynasini tushirib bolani chaqiradi. Kechasida bir o'zing nima qilyapsan, chiq mashinaga deydi. Bola iltimos amaki oyimga telefon qilib bering deydi. Uying qayerda? Uyingga borib qo'yaman chiq desa bola unamaydi. Ota-onangning nomerini bilasanmi desa bola onasini nomerini aytadi. 2-3 marta qo'ng'iroq qiladi, oyisi telefonga javob bermaydi. Bolaga aytadi, oying javob bermayapti, uyning manzilini bilasanmi? Yur, men seni tashlab qo'yaman desa, yo'q. Oyim kelib olib ketsa, men juda ham suvqatib ketdim deydi. Taksist aka ozgina yuradida, ko'ngli bo'lmasdan to'xtab, haligi raqamga yana qaytadan telefon qiladi. Va telefonni bolani oyisi ko'taradi. Bolani oyisiga sizni adirda orasida o'g'lingiz turibdi yo'lda chekkasida. Men to'xtab yur, uyingga borib qo'yaman. Uying qayerda desam, menga oyim kelib olib ketsin deyapti. Agar uyingiz manzilini aytsangiz, men olib borib qo'yaman desa, bolaning onasi shunday javob beradi. U yerdan tez keting. Meni farzandim qanchadir oy oldin vafot etgan va ko'plab taksistlardan menga shunaqa qo'ng'iroq qilyapti deb javob qaytaradi. Bu narsani eshitgan taksist qanaqa qilib mashinani haydab ketganini o'zi bilmay qoladi. Va bir necha kundan keyin taksist o'ziga kelib, yana ishga chiqib, bo'lgan voqeani hamkasblariga aytganda, ayrim taksistlar shunaqa voqeani boshqalardan eshitganini aytishadi.